Assalomu alaykum. Chimyon UZ kanalining aziz obunachilari uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, barchalaringizga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga payshanba 17 noyabr 2022 yil. Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani Chimyon qishlog'idamiz birodarlar, sotiladigan to'r bosh buqamiz bor ekan. Hatto 2 dona torsillagani bor ekan. Shularni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, savol va takliflaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiraverasiz. Kanalimizga mehmonlar, ekraningizda o'ng tomonda qizil patitsiyasi knopkasini bosib, qo'ng'iroqcha tugmachasini chalib qo'ysangiz, biz qo'yayotgan videolar sizga SMS bo'lib borib turadi. Dehqonlardan ham ko'proq qo'yamiz. Shunda shunga o'xshagan chorvalarni sotib olishga musharraf bo'lasiz. Birodarlar, bu navoslarni sekin-sekin haydab yurg'izib ko'rsatib, narx navosi bilan ko'rsatib beraman. Arqalari keng navos ekan, mana qarang. Dehqon bas akamiz tirichilik. Tirichiligi oldin sotaveradi uni. Bitta ikkita qilib terishadi. Mana bitta jaydar navosimiz ham bor ekan. Kamerada qanaqa ko'rinayapti bilmayman. Yaxshilab ko'rib olinglar. Yo katta yo kichik ko'rinayotgan bo'lsa ham yaxshi quloq solsalaring, bo'yni razmerini aytib ketaman. Bo'yni razmerini aytaman. Ana bo'lmas. Mana bu ikkalasi arg'amchiga ham tushmagan ekan, belashalmabdi. Qaytlaring. To'roviga bitta narx aytamiz, to'roviga to'rt xil narx aytamiz, a? Shuna qilamizmi? Qo'shib-qo'shib, a? Mana jaydarning ovozi qoralar, qora mana. Urug' so'raganlarga mana shu urug' bo'lsa kerak, adashmasam nima aytasiz? Sababini aytaymi? Yo'g'onligi yo'g'on, orqasi keng ekanda o'shaning uchun urug' bo'lsa kerak deyapti. Orqalari keng ovozlar ekan. Ikkalasi. Qayt. Quvib yuraveraman shekilli bularni endi shunaqa qilib. Yemishlar yaxshi ekanmi aka? Yemishlar o'tar, kam bo'yinmi? Aldaqasi yo'qmi? Kasal kusal bas. Mana shu bozordan olayotganingizda bu narsani hammaga tegishli bo'lgan gap. Iloji bo'lsa emlama qildirilganidan olinglar. Iltimos, bundan bag'i o'zi yashur kasalligi ham sekin-sekin chiqishni boshlaydi-da. Yashur kasalligi mo'lqatdan haligi chetdan kelayotgan mollardan sekin ko'payib ketadi. Sabab 3 kun, 4 kunlab mashinada yurar ekanda. Charchag'i endi nimadan kelib chiqadi bilmayman-u. Yaxshi yemay qoladi, og'zi ko'pilashib qoladi. Ayol tuyoqlarini orasi bunaqa joyi, tuyoqlarini orasi o'yilib qolar ekan. Bo'ylarini aytib beraymi? Yerda ichida turishibdi bo'yi. 1 metr 5 santimetr, 1 metr mana 5 santimetr dey, mana pastroq ekan, 1 metr 3 santimetr bo'lsa, balandroqda bu. 1 metr 10 santimetrdan 1 metr 5 santimetrga durdik. Shunda, a? Ha, 1 metr 5 santimetrdan 10 santimetrga durdik. Eng kattasi mana bu ekan mana. Hozir Qumtepa bozorida shu shvetni xuddi shunaqasini ko'rdim. Endi qanday narx bo'layotgandi. Xo'p, mana navoslar ishini ko'rib olinglar mana shuni. Aka, alohida alohida ikkita narx ayting bo'lmasa. Dastavkasi yo'qmi? Dastavka qilib berishalmaydi. Moshina topib berishadi. Moshinangiz bilan kelsangiz yangi raqam qilib beraverasiz. To'rovini bitta olgan odamga yana ham yengiroq qilib berasiz. Ha? Ha, shunda yaxshi bo'ladi aka to'rovini. Bitta olsa foydalanuvchilar olsa ham bo'laveradi, misol sotadiganlarmi? Endi sizdan ham olib borib, endi 3-4 kun foydalanishsa, ular ham nima deydi? Ular ham yedirib, ichirib, nima qilib turib, boqib turib, oz-moz vaqtda baribir nima qiladi-da? Turishini qarayman polvonda. Bollar yediradi-da endi. Xursand bo'ladi demoqchiman. Endi mana bu jasad kichkinaroq, jaydarroq ekanda. Qarang, orqasi ham ko'ringlar, bulardaqa keng emas. Ja orqasi uch burchak ham emas-u. Manlarga nisbatan, bularni oldida kichkina ko'rinyapti uma. Bu jihatdan nima-yu, yo'g'onligi bu ikkalasi yo'g'on ekan. Mana qorovli ham orqasi yaxshi, yomon emas. Ishlar yaxshi ekan dedingiz-a?
Turovga bu mesela birinci narx eting. Turovga quyuq suv bitta narx eting. Yopishtirib yotavering bozor narxini. Ne alohida alohida bitta narx aytamiz. Turovga 30 million beraveradi. 30 million qanchadan bo'ladi o'shanda? Yetti yarımdan bo'ladi o'shanda? Turovga yetti yarımdan bo'lsa 30 million bo'ladi. Aleyküm Korez'e kança vereli? Altı milyon beş yüz bin lira. Bozor'da kançadan ne arkadaşlar? Davro şuraya göre, orası ne? He? Şuna kadar ne arkadaşlar Bozor'da ya? Korez'e yapış geliyor demek de. Qozonlar da yuvarlar ekan mana. Qorola. 6 chapcha tushmaymizmi? 63 qilaylar aka shularni. 63 ta. 200 so'mdan so'rayapman men. Men haddim sig'ib. Akam bo'lasiz. 63 dan kam bor deylik. Ha? Ha? 63 dan kam bor. Bu ikkovga narx aytaman, buni ikkov polvonga. Jublab. 8 yarımdan 8 milyon 500 bin. Maniz yaxşı, mani kotdizga 8 yarım milyon yaxşı narx etdiz. Mani cicke kiçik narada bu. Yengir bo'ladi. Mayli, yuguraversin. Tri vazni bilmiyorum endi mana bu ekovi 150 qora olalar 100 kiloning ustida bo'lsa ham mana bu ekovi 200 kiloga bormaydi ha biror 200 kiloga mana ekov boradimi 200 kilo 200 kilo chiqadimi hop 170 kilodan 200 kiloga to'rtsa bo'laveradimi shunda 160 kilodan ikkalasini deyman. 160 kilodan 200 kilo kadar bo'lgan vaznda o'rtasida endi taxminan aytyapmiz. Tarozi emasmiz, chamalab o'zimiz aytyapmiz. Mana. Bular 8 yarimdan dedingiz-a? Aloq, mana uni o'zini sotmaysan? Mana uni o'zini sotmaysan? Ha? O'zicha balandroq bo'lib ketadi. Hani nimasini zo'rini tanlagan sari narxi oshirar ekanda. Ha bo'pti jupiga. Jupiga 16 yarim bo'lsa, hop, 16 yarim bo'lmaydi, 8 yarim bo'lsa 17 million bo'ladimi? Ha? Bundan chiqib ketgan qilamizmi? Ozgina. Zo'r narxi bo'ladimi? Ozgina chiqib ketgan qilaylik. Ana telefondan keldi. Hozir. Shoqlagan, shoqlagan telefon kelib qoldi, zakaz. Ikkita angusi bor ekan, o'shani ham ko'ramiz. Hop. Birodarlar, ovozlar chiqaryapmiz, 4 ta, 5 ta. Iltimos, kattadan ovoz bo'lsa, 2 tadan telefon qilinglar. Bittaga endi jitta qimmatga tushib qoladi, uzoqqa borayotgan bo'lsam. 4 ta, 5 ta bo'lsa, sizga ham arzon tushadi, menga ham qulay bo'ladi. To'g'ri, ovozni gapirsam, ozgina video cho'ziladi. Video YouTube'ga 8 minutdan past video olib bo'lmaydi-da o'z aslida. O'shaning uchun o'shani hisobini olib aytyapman. To'rtta ovozga 2 minutdan gap gapirganimdan 8 minut gap gapirar ekanman. Hop, buni aka 17 million bo'lar ekan. 16 yarim million desa bo'laveradimi? Ha? Ha, 16 yarim million ozgina kami bor. Bo'laveradi, yaxshi aytdimi? Ozgina tushun, ozgina so'rayapman aka. Mayli. Har arzon sotyapsiz, bilyapman. Olgan odam arzonlayapman deyapti. Menga ham telefon qilishyapti. Ha, bilyapman, bilyapman. Bozor narxi nima qilyapsiz? Baribir men o'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas. Arzon aytsangiz ham baribir juda tushun, dvoriy ham qolib qolganda. Ha, gaplari rost. Har safar arzon sotyapman, yaxshi sotyapman. Biror otkaz qilmayapti, deyotgani rost, akalar.
Demek çabuk hani ben de sizden hem o varıp üç dursun faydalansa ular hem kursan bulsun diye ben de. İnsan sarı bereke. Hop. Telefon rakamınızı vereyim. 90 torli. 038 77 07. Ha, ne zona çıkıp olsa bir iki bata telefon kalasılar. Telefonu kalı şimdi. İsimiz ve selamın hem kaytar olur. Aga şu ölme yap bizim telefon kuvar selamın bul olur. Hop az vatandaşlar kurmalı obun açılar. Navoslardı kurdular değil mi? Yani yaşla kurvalıydı. Akamız triçili. Yani o bor triçili kısız bul olur. Tur talası 30 milyon kem var. Tur talası ne o gengi? Oradan rakka verirsiniz. Bundan hem oradan rakka verirsiniz. O bor faydalan valas. Ta inşallah da falasın. Sağ boylar, salamat boylar. O zingiz çok kolay verse. Yakınlarınız için ihtiyat kılın. Unutmayın. Biz yine uçuruşamız. Telegram buraya.